Agar kimdir ham siz uchun qaror qabul qilsa, keyin javob bermaydi. National Geographic degan kanalda bo'lardi. O'shalarni qarab ingliz tilini o'rganib oldim. Men shaxsman deb qabul qilmasanglar, sizlarni jamiyat qabul qilmaydi. Orzularingiz sizning orzularingiz o'z ijobati vaqtini kutadi va mana shu vaqtda siz uxlab qolmasangiz bo'ldi. Turmushga chiqish kerakligi uchun turmushga chiqmanglar qizlar. Erkaklarni to'g'ri qarorlarga motivatsiya qilib ham tarixni yaratamiz, kelajakni yaratamiz. Oldingizdan chiqqan katta kichik sinovlar sabab hech qachon o'z orzularingizdan, o'z maqsadlaringizdan voz kechmang. Baxtiyor onalar, sog'lom onalargina baxtiyor va sog'lom farzandlarni dunyoga keltiradi. Men Abdulla Nasullayev, Modul 5 loyihasini proyekt menejeriman. Modul 5 loyihasi 1 yildan oshiq vaqt davomida yoshlarga bilim va motivatsiya berish bo'yicha O'zbekiston Respublikasida faoliyat olib bormoqda. Shu kunga qadar 50 dan ortiq spiker bizani platformada o'zlarini, bilimlarini, tajribalarini va motivatsiyalarini yoshlar bilan ulashib kelishmoqda. Va boya aytganlaridek, Toshkent shahar forumida loyihamiz yilning eng yaxshi ta'lim dasturi sifatida e'tirof etildi. Bugungi maxsus qizlarimiz O'zbekistonni latofatli va aytib o'tilganidek ilmni investitsiya qilish kerak bo'lgan eng ko'p kerakli vakillarimiz uchun maxsus sonni tashkillashtirdik va spikerlarimizga navbat bilan so'z beramiz. Birinchi spikerimiz faqat O'zbekiston Respublikasida emas, balki xalqaro kompaniyada, ya'ni Nestle kompaniyasida PR menejer sifatida faoliyat yuritganlar va hozirgi og'ir karantin davrida barchamiz uchun foydali bo'lgan biznes kompaniya Arzon Apteka kompaniyasining ijrochi direktori Nigora Akilovani taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abdulloh, sizga rahmat demoqchi edim. Bunaqangi juda ham bir men uchun katta qanaqa desam mas'uliyat, shunaqa forumda chiqish. Men o'zimni nima haqida gapirishimni kechadan beri o'ylab o'tirgandim. Qizlarga hozir nima yetishmayotganini o'ylab ko'rdim. Bizani yosh qizlarga, bizani mana shu o'zimni tasavvur qildim. O'sha 20 yosh, 18 yosh, 15 yoshimda nima gaplar menga gapirsa, mani hayotim boshqacha o'tardi. Men balki boshqaroq narsalarga erishardim hayotimda deb. Keyin men aytdimki, mana shu o'zimni bosib o'tgan yo'lim haqida gapirib bersam, menimcha shu narsa qizlarga qanaqadir ham turtki bo'lishi mumkin. Ozgina o'zim haqida gapirib beray. Men Samarqandda tug'ilib o'sganman. 18 ga kirganimda qizlar men matematika maktabida o'qiganman. Matematikadan sinfda eng kuchlilarni orasida edim. Matematika fanini juda ham yaxshi ko'rardim. Shaxmat o'ynashni juda ham yaxshi ko'rardim. Fizika, geometriya fanlarini juda ham yaxshi ko'rardim. Juda ham qiziqardim. Moskvada o'qirdim onlayn maktabda. Shu matematikadan bizda oldinlari shunaqangi sharoit bo'lardi. Onlayn deganda biz xat jo'natardik, ular bizga xat jo'natardi. MFT degan juda ham kuchli universitet bor. Va maktab tugatganimda menga MFT'dan xat keldi. Nigora, vy priniti v nash universitet bez ekzamenov. MFT faqat sobesedovaniya bilan. Bu o'sha Sovet ittifoqining eng kuchli ikkita universitet, matematika o'sha texnik sohasidan ikkita universitet bo'lsa, Bauminka va MFT bo'lsa, bu o'sha ikkita eng kuchliga kirardi va menga o'sha yerdan taklif keldi o'qishga. 92 yil bo'layotgan ish. Men o'shanda 17 yoshdaman. O'yladim, ota-onam bilan gaplashdim, lekin bir voqea sodir bo'ldi. Menga juda ham yaxshi joydan sovchi keldi. Va ota-onam meni chiroyli qilib turmushga chiqishga ko'ndirishdi. Ularni men ayblamayman bu narsada. Chunki o'sha vaqtda ular o'zlari uchun juda ham to'g'ri qaror qabul qilishdi. Va xayollarida men uchun ham juda ham to'g'ri qaror qabul qilishdi. Lekin bu meni qarorim emas edi. Bu ularning qarori edi. 18 yoshda odam
o'zi qaror qabul qilish juda ham qiyin bo'ladi. Qiz bolami, o'g'il bolami? 18 yoshda men Samarqanddan sarpamni ko'tarib, taqir-tuqirimni Toshkentga ko'chib keldim. Kelin bo'lib 93 yilda institutda o'qib bo'ldim, ikkita bolali bo'ldim. Shunaqangi uyinda o'tirgan kelin bo'ldim. Hammani xizmatini qildim, qaynanamni xizmatini qildim, qaynatamni, turmush o'rtog'imni, mahalladoshlarni, qo'shnilarni, qo'shnilarni qo'shnisini, qarindoshlarni qarindoshlarini xizmatini qildim. Tog'ara-tog'ara somsa pishirdim 10 yil mobaynida. Lekin o'sha vaqtda National Geographic degan kanalda bo'lardi. O'shalarni qarab ingliz tilini o'rganib oldim. Ikkita bolali bo'ldim. Bir kuni yoshim 27 deydi. Ish izlab universitet diplomatiya universitetiga bordim va shunda kirgandan birdan menga ish berishdi. Universitet diplomatiya universitetiga laborant sifatida ishga kirdim. Bir yil ichida o'qituvchilik lavozimiga o'tib Varshava universitetida magistraturaga yutib oldim grant. Chunki men uyda o'tirib juda ko'p kitob o'qigandim. Yoshim 28 da. Qizlar, 10 yil o'tdi. 18, 28. Ota-onamga aytdim. Qaynana qaynatamga aytdim, turmush o'rtog'imga aytdim. Meni uncha qo'llab-quvvatlashmadi. Lekin men uje yoshim 28 dami? O'zim qaror qabul qilishga o'sha vaqtda tayyor edim. Uje qanaqa desam, meni hech kim uje aldonmasdi unda. Men ikkita bolamni bir balo qilib qaynanamga da topshirib, ular ham uje katta bo'lib qolishdi. 8 yoshda edi uje qizim o'g'lim. Varshava universitetiga ketdim 2 yilga magistraturaga, grantga. Imani hayotim tibdan o'zgardi. Absolyutni boshqacha hayotim boshlandi. Qizlar, chunki siz o'zingiz qaror qabul qilsangizgina o'sha qarordan qoniqish mumkin. Men o'qidim chet elda, yashadim, bolalarimni olib ketdim, Shvetsariyada yashadik, Moskvada yashadik, yaxshi joylarda ishladim. Yana keyin O'zbekistonga qaytib keldim. O'zbekistonda yashadik birgalikda oilam bilan bolalarni tarbiyaladim, ishladim har joyda, elchixonalarda ishladim, yaxshi-yaxshi joylarda ishladim, srazu katta pul topadigan bo'ldim. Bir vaqt qarasam, yoshim 38 ga yetib qopti. Oradan 10 yil o'tdi. O'sha vaqt lekin o'sha 20 yil orqaga oldim bo'lgan voqealar babram menga ta'sir bor. Meni turmush o'rtog'im juda ham yaxshi insonlar, aqlli, menga to'g'ri keladi xarakterlarimdan. Uni xiyonat qilmaganlar menga toparman, tutarman. Lekin 20 yil ular ham, men ham o'sha o'zimiz qaror qabul qilmaganimiz uchun o'sha narsa hech bizga qoniqmadik. O'sha tanlov bilan qoniqmadik, chunki biz o'zimiz tanlamaganmiz o'shanda. O'shaning uchun ikkinchi men bir narsani bildim, qizlar bolalar. Agar kimdir ham siz uchun qaror qabul qilsa, keyin javob bermaydi. O'sha qaror uchun javob bermaydi, chunki siz ulardan so'ramaysiz ham o'shani, chunki u sizning ota-onangiz. Ota-onangizdan nima so'raysiz? Tushunasizmi? Ota-ona yoki yaqin odamlaringiz, ustozlaringiz bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Siz ularga keyin shut bera olmaysiz, invoice to'lab qo'yinglar. Sizlar qaror qabul qildinglar, javobini beringlar. O'shaning uchun 38 yoshda ajrashishga qaror qildik. 20 yil yashagandan keyin bolalar katta bo'lib qolishdi. Bugun endi meni yoshim 46 da. Men o'zimni baxtli inson deb his qilaman. Chunki baxt bu odam o'zini ichida bo'ladi. Hozirgacha, bugungacha men o'zim qaror qabul qilgan qanaqadir rishenyalar bilan yashab kelyapman. Boy bo'lamanmi, kambag'al bo'lamanmi, lekin bu o'zimni hayotim. Faqat meni hayotim, meni hayotimga hech kim aralasha olmaydi. Qo'ymayman. Assertivnost degan gap bor, bu degani siz agressiv bo'lib boshqalarni ham
chegarasini qanaqa desam buzmaysiz, lekin boshqani ham siz o'zingizni chegaringizni ichiga qo'ymaysiz. Mana shunaqa assertivnostga yoshlikdan o'rganish kerak. Hech narsadan qo'rqmaydi. Chunki u strahi glaza veliki deydi. Qo'rquvni juda ko'zi katta bo'ladi. Yo'q joydan ham xavf ko'rinib ketaveradi ko'zga. O'zingizlar o'zingizlar uchun qaror qabul qilinglar, ayniqsa qizlar. O'zingizlarni quloq solishga o'rganinglar. Mana shu hozir qilayotgan ishim, bu men o'zim qilyapmanmi yoki birovni manipulyatsiyasida qilyapmanmi? Yoki birovni gapidan qo'rqib qilyapmanmi? O'sha bir pas jim turib, to'xtab turib, mana shunaqa to'g'ri, kerakli, shaxsiy o'zingiz uchun foydali qaror qabul qilishni o'rganinglar. Qizlar hammaga rahmat, omad sizlarga. Nigora opa sizga ham rahmat. Ancha motivatsion speech bo'ldi. Endi navbatni barchaga tanish bo'lgan, yurtimiz anchadan beri hurmat qilgan, tanigan va ardog'ida bo'lgan aktrisamiz va hozirgi paytda juda ham foydali va ancha kishiga manfaatli bo'lgan loyiha asoschisi va boshqaruvchisi Rano Shodiyevani taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tuzimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Zerikib qolmadinglarmi? Assalomu alaykum, hurmatli ustozlarimiz. Assalomu alaykum, go'zal, chiroyli qizlarimiz. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Va shu taklifni 3 kun oldin berganda umuman hech narsa o'ylamasdan rozilik berdim, chunki sizlarni juda ham sog'indim. Endi Будто мауладымки, будто между нами девочками сухбат болады десам, а в суске иркейла бар екен. Майлы, оля барбарам хызматта, де, торы мы? Иркейларымыз, егитларымыз, хардайым хызматта, аялланы, қызланы, ва бізі оланы хурмат қыламыз, оланыям барбарам оз орны бар, лекен аял кішіні орны жүдем котта, бу хайатта. Аял кіші бу бахт, Ayol kishi bu go'zallik, ayol kishi bu ona, ayol kishi bu hayot. To'g'rimi? Endi o'zimni to'g'rimda gapirsam, asta-sekin boshidan boshlayman. Men bitta spikerimiz aytdiki, turmushga 18 yoshda turmushga chiqdim va bu meni tanlovim edi. Lekin men 17 yoshda turmushga chiqdim. Va bu meni tanlovim edi. Buni o'zim xohladim. Sevib turmush qurdim. Bu hozirgi kunda chiroyli kelishgan bir o'g'lim bor. Hozirgi kunda 24 yoshda. Xudo xolisi men uni uylantiraman avgust oylarida. Qizim bor, hozirda yonimda o'tiribdi. Har doim menga yordam beradi. 22 yoshda. Va kichkinagina o'g'ilcham, 9 yoshli Amirxon o'g'lim bor, hozir maktabda o'qiydi. Bitta narsani aytmoqchimanki, sizlar o'ylaysizlarki, bu yerda hozirgi sahnaga chiqqan ayollar o'zini hayotda topgan, o'zini yo'lini topgan, hayotda o'zini o'rni bor sahnada turgan ayollar hayoti oson deb kechgan deb o'ylaysizlar. Yo'q. Bizda ham o'zimizga yarasha juda ko'p to'sqinlikka duch kelganmiz. Juda ham ko'p. Men hech qachon bu narsani bilaman, ko'p qizlarimiz o'zi farzandli, kimni ota-onasi nogiron bo'lsa, bu to'g'risida gapirishga uyaladi. Men uyalmayman. Mani ajoyib ota-onam bor. Mani menga mana shunaqa tarbiya berishdi. Menga bilim berishdi, ilm berishdi. Turmushga berishdi, baxt, hamma narsa. Bolaligimda orzu qilmagan narsam qolmadi. Butun Rossiyani kezib chiqdim. Hamma oromgohlarida bo'ldim. Shu narsani ota-onam menga imkoniyat shunaqa yaratib berishdi. Eng yaxshi restoranlarda bo'ldim. Hammasini imkoniyat cheklangan bo'lishdan qat'iy nazar, lekin ota-onam mana shu narsa menga, shu narsani menga hayotimda berishdi va bundan juda ham xursandman. Yana hayotda
qiyinchilik bo'ldi. 18-19 yoshimda farzand ko'rdim. Ketma-ket ikkita farzand ko'rdim. Oson bo'lmadi. Qiynaldim. Ikkita farzand bilan bo'lib oliygohga kirdim. O'qidim. Ularni sudrab darslarga. Endi menimcha ko'p qizlarimizga bu narsa tanish. Bitirdim. Magistraturaga kirdim. Oliygohda dars berdim. Hammasi bu oilammi, turmush o'rtog'immi, ota-onammi daldisi bilan nimasamkin yordami bilan mana shu narsaga erishdim. Lekin bitta narsani aytmoqchimanki, har bitta bu yerda o'tirgan qizlarimiz sizlar shaxslar. Личность degan narsa bo'lish kerak. Man shaxsman deyishlari kerak. Chunki agar shu narsani o'zingizlar qabul qilmasangiz, o'zingizlar man shaxsman deb qabul qilmasangiz, sizlarni jamiyat qabul qilmaydi. Bu narsani bilinglar. Har doim aytishingiz kerak. Man bu narsaga erisha olaman. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, man bu narsaga erisha olaman, yeta olaman, qila olaman deyishingiz kerak. Albatta. Va albatta esingizdan chiqmasinki, man go'zalman deyishingiz kerak. Oynaga qarab har kuni nimaga ko'p aktrisalar aytadiki, sizlar aytasizlarki, juda ham chiroylisizlar, chiroy, chunki biz har kuni o'zimizga gapiramiz. Man juda ham chiroyliman deyman. Har bitta man juda ham ko'p chet davlatlarga boraman va ko'p har xil millatli ayollarni ko'rgan. Man bu yerda hech kim qaysi millatdir pastga urish niyatim yo'q. Lekin O'zbekistonda barcha qanaqa millatdan bo'lishda qat'iy nazar, barcha O'zbekistondagi ayollarimiz boshqa davlatdan juda ham go'zal. Ishoninglar menga. Va yana bitta bir nasihatim bor. Sizlar juda yoshi katta ulug' bo'jalarimiz, dadalarimiz, onalarimiz gapirishadiki, men o'zim shaxsan o'z farzandlarimga shu narsani gapiraman. Qadamingni o'ylab bosgin. Bu yomon ma'noda emas. Haqiqatan ham bosvatgan qadamingni o'ylab bosgin. Bu qadam nimaga olib kelyapti? Va nima bo'ladi? Albatta, menga o'g'lim, men o'g'limga aytardimki, sen baribir bizani uchis na naших ошибках deb gapiraman-da unga. U menga keyin bitta gap aytirdi. Aytdi: "Oyjon, men ham o'zim ham xato qilishim kerak-ku" dedi hayotda. Uni ham gapi to'g'ri. Hech narsa deya olmayman. U ham o'z xatosida o'sish kerak, ulg'ayish kerak. Lekin baribir men nima qilgani hayot bu dars. Va har bitta insonni darsligidan sizlar o'rganib chiqishingiz kerak. Xato qilmanglar. Qo'yayotgan qadamingizni o'ylab bosinglar va o'zingizga qo'ygan maqsadingizga albatta erishasizlar. Lekin maqsad qo'yinglar, avvalambor. Va qo'yayotgan maqsadingizga, men bilasizlarmi, ssenariy o'qiyotgan paytimda aytamanki, qanaqasiga men mana shu obrazga kirsammikin-de va shuni rostakam hayotiy qilib ijro qilib bersam deb o'yladim. Birinchi bo'lib, men o'zimga savollar beraman. Nima, qanaqa, qattan, kemu, qattan, qaysi oiladan, sharoiti qanaqa, o'zimga savol beraman va o'sha savollarga javob topishga harakat qilaman. Aynan ssenariyni ichida shu javoblarni qidiraman. Agar to'liq 100% javoblar topsam, o'shandangina qadam bosaman. Va men gapirishim o'zi cho'zilib ketishi mumkin. Ko'p gapiraman, lekin bilasizlarmi, hozirgi kunda biz
juda katta guruhim bor, mehrli qo'llar deb agar eshitgan bo'lsangiz, imkoni cheklangan yoshlar va bolalar markazi, yoshlar ittifoqi qoshida biz joylashganmiz va hozirgi kunda biz juda ham ko'p har xil loyihalarni amalga oshiryapmiz, dasturlarni, malaka oshirishlarni juda ko'p. Lekin bitta mana o'zimni shaxsiy motivatorlarim bor va o'ylaymanki, bu motivatorlar sizlarga ham o'zini so'z chiqishlar bilan ham nimadir ozgina bo'lsa ham motivatsiya bera oladi, lekin bu insonlarni har kuni yonimda ko'rganimda hayotda qanaqadir yana ham bir yangi qadamlar boshga menga motivatsiya beradigan insonlarni sahnaga chaqirmoqchiman. Bu ajoyib, go'zal, maftunkor. Men o'zimni qizimdek yaxshi ko'raman. Inklyuziv ta'limmi koordinatori Ahmedova Nilufarni taklif qilmoqchiman. Yana bir ajoyib inson bor. Qahqarov Jurabek, bu mehrli qo'llari tipografiya, ko'zi ojizlarning tipografiyasini boshlig'ini chaqirmoqchiman va ularda ham ozgina bo'lsa ham sizlarga gaplari bor. Assalomu alaykum aziz yoshlar. Bugungi kunda mana shu chiroyli kunda sizlar bilan yana tarix zarvaraqlariga mana shu davrada sizlarni chiroyli sahnalarda sizlarni mana shu nima deydi uchrashuvimizni forumimizni joylayotganimizdan juda ham xursandman. Rano opamlar aytgandek, inklyuziv ta'lim markazida hozir 3 yildan beri faoliyat yuritaman. Aynan alohida ehtiyojli va imkoniyati cheklangan yoshlar va bolalarni hayotda va jamiyatda o'z o'rinlarini topishiga iloji boricha qo'ldan kelgan mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda yordamlashib, ko'maklashib kelyapmiz. Insonga har bir narsa, men hozir bir narsani aytmoqchiman, juda ham xursandman, chunki modul 5 ni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatardim, jonli kuzatuvchisi bo'lmagandim. Hozir endi xudoga shukr, jonli kuzatuvchisi bo'lgan ekanman deb o'tirsam, mana modul 5 ni qahramoni ham bo'lib qolibman. Albatta, rahmat. Albatta, har doim bir narsani esingizdan chiqarmang, siz orzu qiling. Har doim atrofingizdagilar 100%, 200% bu amalga oshmaydi desangiz ham orzu qilish kerak. Orzularingiz sizni orzularingiz o'z ijobati vaqtini kutadi va mana shu vaqtda siz uxlab qolmasangiz bo'ldi, u amalga oshadi. Hayotingizda hech qachon armon bo'lmasin. Rahmat va keyingi so'zim men Jurabekka bermoqchiman. Jurabek, mikrofon. Da. Welcome to our Tashkent, ladies. And today I'm great to see you here in our Tashkent city, such kind of beautiful girls. And now I want to continue my speech in Uzbek. Assalomu alaykum, hurmatli go'zal xonimlar. Sizlarni bunaqa chiroyli go'zal Toshkent shahrida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Demak, afsuski o'zingizlarni ko'rib turganingizda sizlarni ko'rmayman, lekin qalbdan his qilib turaman har biringizni. Chunki hozir shu xonada, shu zalda bo'lib turgan atmosfera har biringizlarga qanaqa bir ko'tarinki ruhiyatda shu yerda o'tirganingizni o'zi ma'lumot berib turibdi menga. O'zim haqimda gapirib beradigan bo'lsam, demak, men Qahor Jurabek, imkoniyati cheklangan yoshlar va bolalar markazi tarkibida Mehrli qo'llar plus nomli tipografiya ochganmiz. Ushbu tipografiyaning asosiy maqsadlaridan biri nogironligi bo'lgan yoshlarimiz uchun ularga o'z savodlarini chiqarish uchun darsliklarni yetkazib berish, ya'ni ko'zi ojiz yoshlarga brayl yozuvda kitoblarni yetkazib berish. Bugungi sizlarga bir chiqish, bu chiqishga rozi bo'lganim asosiy sabablardan bittasi sizlar ayolsizlar, sizlar birinchi o'rinda onasizlar, kelajakda farzandingizlar bo'ladi va birinchi o'rinda sizlarni farzandingizlarni umuman jamiyatda o'stirish sizlarni qo'lingizda deb o'ylayman. Chunki o'zingizlar bilasizlar, avlodni spikerimiz aytib o'tganlardek, avlodni aqlli bir talantli yetuk qilish uchun asosiy faktor bu ayollarni aqlli bo'lishi. Chunki sizlar o'zingizlarga oldinglarga katta-katta maqsadlar qo'yinglar. U maqsadlarni erishishga qo'rqmanglar. Hech qachon oldinglarga maqsadlarni qo'yib, ularni zabt etib, doimo oldinga harakat qilib, jamiyatimiz rivojiga o'zingizlarni hissanglarni qo'shib borsanglar, menimcha bu juda yaxshi bo'ladi. Va sizlarday hozir gapimni oxirida bir ma'lumot sifatida bir misol keltirmoqchi edim. Ko'pgina jamiyatda, ya'ni
bir fikir bor. Ayollar ko'p holatlarda diskriminatsiyaning obyekti bo'lib qoladi degan masala bor. Bilasizlarmi nima? Qachon ayol kishi diskriminatsiya obyekti bo'lib qolishi mumkin? Qachonki u ayolda kerakli vaqtda aqlli gap gapirish, aqlli qadam bosish, aqlli o'zini tuta bilsa, menimcha doim diskriminatsiya obyekti bo'lib qolmaydi va doim jamiyatda to'laqonli erkak kishi bilan teng fikrlaydigan, teng harakat qiladigan jamiyatda bir teng a'zosi bo'lib qoladi deb o'ylayman. Rahmat kattakon har biringizga. Hurmatli qizlarimiz, orzuingizga qadam bosinglar. Bugun va hozir. Sog' bo'linglar. Rahmat. Wow. Modul 5'te hali bunaqa motivatsiyaga to'la bo'lgan chiqish ham, bunaqa nutq ham bo'lmagan edi. Rahmat aytib qolamiz ishtirokchilarimizga. Menimcha hamma atmosferaga yana ham chuqurroq kirib oldi. Ya'ni loyihamizni maqsadini, nima uchun tashkil qilinganligini, nima maqsadda faoliyat yuritayotganimizni tushunib, his qilib boryapsizlar. Hozirgi kunda yurtimiz tomonidan blogerlarga katta e'tibor qaratilganligini o'zi ham siyosatda yaxshigina sezilarli o'zgarish bo'ldi. Bu narsa hammaga ma'lum. Buni yurtboshimiz blogerlar bilan bo'lgan Samarqanddagi uchrashuvlardan ham ko'rsak bo'lardi. Hozir bizga 3-chi navbatni spikerimiz jurnalist va ayol blogerlar orasida ko'pchilikka mashhur bo'lib ulgurgan, o'zlarining tanqidiy fikrlari, jamiyatdagi o'zgarishlar va holatlarga bo'lgan munosabatlarini doimiy ravishda ulashib boruvchi blogger jurnalistimiz Shahnoza opa Soatovani taklif qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, aziz qizlarimiz, ayollarimiz. Ochig'i bunaqa sahnalarda chiqib qo'shiqlar aytilishiga, sahnalar qo'yilishiga biz o'rganib qolganmiz, chiqib fikr aytilishi, fikrlar asosida bir shou va ayni paytda bir tomosha qilinishi va odamlarni fikrga qiziqtirilishi biz uchun yangi tajriba. Shuning uchun men o'zi modul 5 dasturida o'tgan safar birinchi marta chiqdim, bu ikkinchi chiqishim. Ayrim saktaliklar bo'lsa, alib kelmaysizlar shuning uchun. Juda oldim, mendan oldin chiqqan spikerlarni nutqlaridan juda katta motivatsiya oldim. Men ham shu 2 kundan beri o'ylayman, bu yerga kelib nima gapiraman deb. Lekin o'ylab qarasak, hammamiz gapiradigan gapimiz bor, hammamiz o'zimizga yarasha yo'limiz bor. Bu yerda bu yerga bizni olib kelgan tariximiz bor. Avvalo tariximni aytishdan avval Rano xonga bitta filmingizdagi rolingiz uchun rahmat aytmoqchiman. Menga juda katta motivatsiya bergan shu Sukunat filmidagi o'sha aktrisa roli uchun. Ko'rmaganlar bo'lsa, bu juda unaqa mashhur film emas, lekin juda ham sifatli film, tavsiya qilaman. Rejissor Yoqin To'ychiyev shu eshitish qobiliyatini yo'qotayotgan aktrisani hayotini ko'rsatilgan va menda ham bir 20 yoshimda shunday bir dard kuzatila boshladi. Birdaniga qulog'imda eshitish pasayib, bu dardni nimaligini hali tashxisini ham qo'yish olmadi va menda bir vahima paydo bo'ldi. Va oradan bir muddat o'tib, bir necha yillar o'tib, o'shan Rano xonni ijrolardagi rolini ko'rganda o'zimni ko'rganman. Keyinchalik tashxis qo'yildi, davolandi, to'g'ri eshitishim to'liq tiklangan yo'q bir quloqda. Lekin o'sha film menga o'sha paytda nima qilishim kerakligini o'rgatgan film. Shuning uchun sizga rahmat aytaman va ijodkorlarga ham rahmat aytaman. Men 15 yoshimgacha juda ham ota-onamning bag'rida erkak o'sib kelayotgan qiz edim, oilada 3 farzandmiz. 15 yoshimda 2 noyabrda hayotim birdaniga tubdan o'zgardi. O'sha kuni uydan chiqib ketgan dadam 2 soatdan keyin o'lganlari haqida xabar eshitdik. Shunchaki ko'chada yurak xurujidan vafot etganlar. Birdaniga ungacha hech qachon yurakdan shikoyatlari bo'lmagan, balki bo'lgan bo'lsa ham u yurakligini bilmagan bo'lsak kerak edi. Xullas 15 yoshli qiz o'ynab kulib hayot qiyinchiliklarini bilmay yurgan qiz bir kunda 2 soatda ulg'ayib qoldim. Hamma dod-voy qilib yig'laganda qanday yig'lashni ham bilmasdim to'g'risi. Men hayotda ko'rmagandim otasini yo'qotganlar qanaqa yig'lashini va men ichimga yig'ladim o'shanda.
Şunda hemen ayrımlar neyken yaplarım esimde var kız bolayım. Şuna kadar bir mekhir boladım otamla dotlamaysam mı deyip dotlayalmadım. Hali geçe o şey dodum içimde turadı. Lekigin bu mayla bu mana özümü dardım ku lekigin o şanda nima qilaman dedim men dedim. Chunki juda ham men akam yo'q, oilada to'ng'ich farzandman. Suyanganim otam, otamni boy berdim. Taqdir shunday ekan va endi meni nima qutqaradi? Endi men qanday yashayman dadamsiz deganimda kitoblarga murojaat qila boshladim. O'sha vaqtda oilaviy qiyinchilik tufayli va bugun anglayapmanki, meni baxtimga televizorimiz buzilib qolgan va biz yangi televizor sotib ola olmaganmiz. Bir yil uyimizda televizor yo'q, sukunat bo'lgan. Va mana shu sukunatda men faqat kitob o'qidim. Faqat kitob o'qidim. Yig'lasam kitobdagi qahramonlarga qo'shilib yig'ladim, kulsam ularga qo'shilib kuldim. Va bir yildan keyin televizorimiz tuzalganda ham men ko'proq kitob o'qiydigan bo'lib qoldim. Keyin tushundimki, bu hayotda oila to'liq oilada o'sasizmi? To'liq bo'lmaganmi, otangiz bormi, yo'qmi, akalaringiz, suyanganlaringiz bormi, yo'qmi, nima bo'lsa ham ayol kishini bu hayotda yuqoriga ko'taradigan trampolin faqat ilm bo'lar ekan. Men shunday xulosaga keldim. Erkaklarimiz oddiygina, masalan, hunar qilsalar ham katta bir imkoniyatlar oldilaridan ochilaveradi. Lekin ayollarimiz bizni chunki ko'p vaqtimizni oila oladi. Shuning uchun biz kam vaqt sarflab, kam kuch sarflab, ko'proq natija oladigan bir kasblarni qilishimiz kerak. Bularning hammasi ilm orqali bo'ladi. Shifokorlik deymizmi, o'qituvchilik deymizmi, nima bo'lsa ham bizni o'sha professional darajada qilishimizgina bizni qutqara oladi. O'sha kasbni, o'sha sirini oxirgacha bilishimiz. Shuni angladim. Lekin afsuslanadigan narsalarim ham bor. Mana stereotiplar ko'p yo'limni to'sdi. Bu hayotda bizni o'zbek jamiyatida ayollarga bog'liq juda ham ko'p stereotiplarimiz bor, o'zingiz bilasiz. Masalan, olimpiadalar 10-11 sinfda respublika olimpiadasigacha chiqib borardim. Toshkent shahrida bo'ladigan ham olimpiadalarda qatnashardim. Respublika olimpiadasiga borishim muammo edi. Qiz bolani o'zini qanday qo'yib boramiz deyshardi. Juda ham qiynalib borardim. Albatta, uyimdan butun maktabim, o'sha rayonu, o'sha shahar boshqarmasidan kelib, oyimdan so'rab, kimgadir menga qo'shib yuborib, kimlardir yonidan men uchun sarf qilib, shu qiz ular uchun albatta rahmat aytaman, iste'dodi bor ekan deb shu olimpiadalarga men bilan yurishardi o'qituvchilarim. Yoki bo'lmasam, masalan, o'qishga kirganim. Hozir ko'raman, kursdoshlarimiz bizni fakultet O'zbek filologiyasi fakulteti. Ha, bu yerda ham shu kasbni tanlashimda ham bir stereotip sabab men juda ham iqtisodga, huquqshunoslikka qiziqardim. Shu sohalarga topshiraman deganimda ham shu stereotiplar yo'lim toshdi. Ayol kishining kasbi emas deyshgan. Ayol kishining kasbi emas degandan keyin ona tili adabiyot o'qituvchisi bo'laman deb shu filologiya topshirganman. Kursimizda hozir bunday qarasam 6 ta yigit edi, 25 ta qiz edi. Bugun ko'raman, o'sha 6 ta yigitimiz hammasi qaysidir lavozimda o'tirishibdi. 25 ta qizdan 4 ta yo 5 tasi haqida eshitaman. Qolganlari yo'q bo'lib ketishdi. Bularni hammasini men aytdim, ularni hammasi iste'dodli edi. Chunki o'zini kuchi bilan 94 yilda universitetlarga kirish haqqoniy edi. O'zini kuchi bilan kirgan edi ular. Men kursimizda birorta o'zi bilimsiz qizni, bilimsiz talabani ko'rmaganman. Juda sifatli kursida aytishardi, lekin o'sha qizlarimiz hozir afsuski ko'rinmay qolishdi. Va ularni yo'lini albatta o'sha to'sayotgan men his qilaman, gaplashamiz, bilamiz o'sha stereotiplar. Ular oilani tanlashdi. Mana biz ham oila qildik-ku, lekin shu oilani tanlaganda ham oilani nima bilan, ish bilan birga olib borish mumkin emas degan stereotiplarni qurboni bo'lishdi ko'plar, afsus. Mayli, men aytaman, mana universitetni bitirib aspirantura qila boshlaganimda Ingeborg Baldauf degan bir professor olma bor. Germaniyada o'zbek adabiyoti, madaniyati, jumladan jadid adabiyot bilan shug'ullangan olima keldilar. Rahmatli ustozim Begali Qosimov bilan chaqirishdi. Shunda keyin taklif bo'ldiki, sen mana yaxshi ilmiy ish qilayotgan ekansan, jadidlar bo'yicha Germaniyaning Gumbolt universitetida grant bor. Olib ketamiz, ketasanmi deyishdi. Juda ham xursand bo'ldim. Grantga topshirgin deyishdi.
Lekin dar oyim yo'limga to'g'onoq bo'ldilar. To'g'onoq emas, dar o'sha stereotiplarni aytdilar-da, xullas. Yo'q qizim, 24 yosh. 24 yoshga chiqding, erga tegishing kerak. Germaniyada nima qilasan dedilar. O'zingni yubormayman dedilar. Xullas, men to'g'risi stereotiplar oldida o'sha paytda juda ham ojiz edim. Shunday takliflarni hattoki rad etgan holatlarimiz bo'lgan. Aytishyapti, 17 yoshda, 18 yoshda turmushga chiqdim. O'zimni qarorim emas deyshat. Men 28 yoshda turmushga chiqdim. 28 yoshda turmushga chiqdim, lekin baribir o'zimni qarorim emas edi. Turmushga chiqish kerakligi uchun turmushga chiqmanglar qizlar. To'g'ri, yashadik, farzandlarimiz bor. Albatta bundan o'zimizga yarasha bonuslar oldik, lekin ayol kishi oiladan qonib, oilada sevib-sevilib o'zini baxtini topib yashamasa, ishda, karyerada o'z ish qilgani boshqasi baribir hayotini to'liq to'kisligini ta'minlab bera olmaydi. Baribir ayol bu mehrga zor, ayol bu oilada yashnaydigan jon zot. Mehr muhabbat bilan. Shuning uchun necha yoshda turmushga chiqsangiz ham, turmushga chiqish uchungina turmushga chiqmang. Albatta, bu butun umr qilayotgan butun umr uchun qilayotgan tanlovingizni, shu yoningizdagi inson siz bilan butun umr birga bo'lishini, har qanday holatda siz uni seva olishingizni anglab turmushga chiqing. Men hozir shuning uchun qizimga aytaman. Men nimaga shunaqa qaror qildim? Ya'ni o'shanda nimaga turmushga chiqish uchun turmushga chiqdim? Chunki 28 yoshda endi meni hech kim olmaydi deb o'yladim, ochiqni aytaman. Men o'tirib qoldim dedim, o'tirib qo'ygan qizman dedim. Buni menga allaqachon hamma aytardi va men o'zim shunga ishongandim. Ishongandim. Endi kim so'rasa tegib ketaverishim kerak. Bola ko'rishing kerak, umring o'tayapti. Mayli ilm qilding, mayli o'syapsa, lekin bolang bo'lmasa bo'lmaydi, umring o'tayapti, turmushga chiq. Shu gaplar har qayoqdan menga aytilavergan shu gaplar juda ham ta'sir qilgan va men o'zim o'tirib qolgan ikkinchi sortli bir ayol sifatida o'sha paytda o'zimga shunaqa bahona berib qo'ygandim. Shuning uchun hozir qiz o'stirayapman. Sen dunyodagi eng noyobsan deyman. Eng bebaho, eng ajib, eng o'xshashi yo'qsan deyman. Har biringiz shunaqasiz qizlar. Har biringiz shunaqasiz. Necha yoshda turmushga chiqsangiz ham, albatta siz turmushga chiqasiz. O'zingizning odamingiz albatta keladi, chiqadi. Hech qachon turmushga chiqish uchun, shuning uchun turmushga chiqmang. Shuning uchun qizlarimizga mana shunday o'zlarini ichki baholarini oshiradigan gaplarni ko'proq aytishimiz kerak, onalar. Ko'proq aytishimiz kerak. Ularni 22 mi, 25 mi, 30 mi o'tirib qolgan qiz so'zini ishlatmanglar. Qari qiz so'zini ishlatmanglar. Hozir zamon boshqa. Hozir zamon qizlarimizni noto'g'ri qarorlarga o'zimiz majbur qilib qo'ymaylik. Qizlarimiz bilim olsinlar, qizlarimiz o'zlarini namoyon qizlar. Bugungi kun yigitlari, bugungi kun erkaklari faqat ko'rinishga qarab sevishmayapti. Faqat ko'rinishga qarab bir marta sevishlari mumkin, bir marta qaror qabul qilishlari mumkin. Lekin yashaganda ularga ham yonlarida bir mazmunli umr yo'ldoshi kerak. Ular mazmunga bu tobora ko'proq e'tibor berishyapti. Mazmun esa bu bizni oladigan bilimimiz. Beradigan o'sha bilimimizdan kelib chiqib beradigan suhbatimiz, yaxshi maslahatlarimiz va uni yonimizdagi turmush o'rtog'imizga o'sha eng zarur qarorlar variantlarini keltirib bera olishimiz. Bu juda ham muhim. Bekorga aytishmaydi. Har qanday muvaffaqiyatga, ozgina muvaffaqiyatga erishgan erkakning orqasida juda katta ayol turadi, bekorga aytishmaydi-ku. Shuning uchun biz nafaqat farzand tarbiya qilib, balki turmush o'rtoqlarimizni, erkaklarni to'g'ri qarorlarga motivatsiya qilib ham tarixni yaratamiz, kelajakni yaratamiz. Shuning uchun qizlarimizni mazmunini boyitaylik. Qizlar, o'zingizni mazmuningizni o'zingiz boyiting, o'zingizni ichki dunyoingiz o'sha ustida ishlang. Kitob har qanaqa holatda ham kuniga hech bo'lmasa 20 minut, yarim soat albatta o'qing. Shu hozircha rahmat. Katta rahmat deb qolamiz Shahnoza Suatovaga. Yana bir marta qarsagilar. 3-chi spikerimiz tomonidan ham takrorlanayotgan narsa bu hislat, qat'iyat. Yer yuzida statistika bo'yicha ham ko'pchilik ayollarimiz qiynaladigan nuqta ham aynan shu birovlarning ular uchun chiqarayotgan qarorlaridir. Ancha kerakli va hayotingizda unutilmas bo'lgan ma'lumotlar berilyapti degan umiddamiz. 4-spikerimiz ilm yo'nalishida
ko'plab, haqiqatda juda ham ko'plab natijalarga erishgan speaker. Hozirgi paytda Jahon iqtisodiyoti va diplomatiyasi universiteti doktoranti, Alisher Navoiy nomidagi va O'zbekiston Respublikasi prezidenti stipendiyasi nomzodi Farangiz Zaynobiddinovani taklif qilib qolamiz. Assalomu alaykum azizlar. Hozir aqlli, tajribali, o'z sohasining malakali mutaxassislari bo'lgan kuchli ayollarni sermazmun nutqlarini eshitib, mana shunday kuchli va katta auditoriyaga nima deyman? Qanday ma'naviy oziqa bera olaman deb o'ylanib qoldim. Shu tufayli hozir bo'lajak yuridik fanlar bo'yicha PhD doktor sifatida emas, balkim ko'pchiligingizga tengdosh sifatida o'z ichki motivatsiyamni, o'z ichki energiyamni sizlar bilan bo'lishish maqsadida oddiy bir farangizni ichki dunyosi olamiga, kichkina bir olamiga sayohatga taklif qilaman. Men Avazbekova, hozirda Zaynobiddinova Farangiz Baxtiyor qizi, albatta 18 yoshdaman. Oilaliman, Alisherbek ismli farzandim bor. Huquqshunosman. Yoshlikdan mazkur kasbni egallash uchun harakat qilganman, orzu qilganman. Kichkinaligimda yurist bo'lsam, odamlarga haq-huquqlarni tushuntirsam, ularni huquqiy muammolariga yechim topib yordam bersam deb orzular qilardim. Bilasizmi, taqdirlar o'xshash bo'lar ekan. Mana hozir Shahnoza Soatovani nutqlaridan so'ng bunga yana bir bor amin bo'ldim. Men ham 15 yoshimda o'z padar vuzrukvorimdan ayrildim. Rahmatli dadajonim kapitan Baxtiyorjon Xolmirzayev o'z xizmat vazifasini o'tash chog'ida martlarcha halok bo'ldi. Shundan so'ng men o'zimni pushtirang ko'zoynaklarimni yechib, atrofga teranroq nazar tashlay boshladim va aynan huquqshunos bo'lish men uchun nafaqat orzu, balki bu mening maqsadim va hayotiy prizvaniyam ekanligini tushunib yetdim. Garchi yosh bo'lsam-da, ayjonim, singillarim, jajjigina ukam uchun tayanch bo'lishim kerakligini tushunib yetdim. Va shu niyatlarda harakat qildim. Eng avvalo Toshkent davlat yuridik institutiga kontrakt asosida talabalik baxtiga muyassar bo'ldim. Doimo faol bo'ldim va faolligim natijasida ustozlarim bergan bilimlar asnosida 2014 yil Kamolot stipendiyasini, 2015 yil Navoiy nomidagi davlat stipendiyasini va 2021 yil O'zbekiston Respublikasi prezidenti stipendiyasi sovrindori bo'lish baxtiga muyassar bo'ldim. O'ylaymanki, shu yerda o'tirgan har bir qizning o'ziga xos yutug'i mavjud. Har biringiz men kabi rag'batlantirishning sohibi bo'lishingiz mumkin. Chunki mana shu auditoriyada o'tirgan har bir shaxsning huquqlari tengligi bosh qomusimizning ko'plab huquq normalari bilan mustahkamlab, kafolatlab qo'yilgan. Masala faqat sizning o'zingizga bo'lgan ishonchingizda, maqsadingizni to'g'ri qo'yishingizda va yangi bilimlarni, yangi kasb-hunarni o'rganishga intilishingizdadir. Va bunda eng muhimi nima, bilasizmi? Muhimi biz demokratik jamiyatda yashayapmiz, aytib o'tganimizdek, hammamizning huquqlarimiz teng. Demak, muhim emas siz qayerda tug'ilgansiz, qaysi viloyatdansiz, siz qaysi kasb egasisiz yoki qaysi kasbni egallamoqchisiz. Bu muhim emas. Muhimi siz bu dunyoda borsiz va aynan hozir qalbingizda kechayotgan kechinmalar muhim. Sizni yaxshilikka, baxtga intilayotganingiz muhim va qalbingizdagi xotirjamlik eng muhimi. Bilasizmi, qalb xotirjamligi qanday paydo bo'ladi yoki qanday qalb xotirjamligiga erishish mumkin? Huquqshunos sifatida aytishim mumkinki, inson aktiv, faol huquqiy ong egasi bo'lib, faqat qonun doirasida harakat qilsagina bemalol, demak, qalb xotirjamligida yashashi mumkin. Oddiy shaxs sifatida aytishim mumkinki, inson menimcha faqatgina o'z vijdoni va iymoniga tayanib ish tutsagina qalb xotirjamligiga erishadi. Ana shunda oldida turgan ko'plab muammolar osongina o'z yechimini topa boshlaydi.
to'g'ri. Maqsad yo'ldan ketish oson emas. Har bir qadamingizda adolatsizlik, har bir qadamingizda nohaqlik sizni siz bilan yonma-yon yurishi mumkin. Chunki bu hayot qonuni. Bundan 2700 yil avval yaratilgan Avestoda ham ezgulik va yovuzlik, yaxshilik va yomonlikning kurash haqida yozilgan. Demak, nohaqlik va adolatsizlik qadimdan mavjud. Tushkunlikka tushmang. Buni siz uchun kimdir o'ylab topmagan va bu har birimizning hayotimizda turli ko'rinishlarda mavjud. Eng muhimi ana shu adolatsizlik va nohaqsizlikni yengish uchun o'zingizda kuch va shijoat topa olishdir. Mening hayotimda ham bunday nohaqsizlik, adolatsizliklar ko'p bo'lgan. Turli xil tanlovlarda Respublika fan olimpiadalarida adolatsizlikdan xafa bo'lganman. Yig'laganman, mehnatimga achinganman. Lekin bundagi eng katta mening xulosam va yutug'im men sinib qolmaganman. Va bunday tanlovlarda boshqa ishtirok etmayman deb aytmaganman. Aksincha, keyingi safar shunday tanlovlarda ishtirok etsam, men shunday kuchli tayyorlanayki, hech kim tanka surubam, pora beribam, meni ordimni egallay olmasin deb olg'a qadam tashlaganman. Seriallar ko'rishni juda ham yaxshi ko'ramiz. Ayniqsa hozir Jaloliddin Manguberdi serialini tomosha qilyapmiz. Aynan serialni eng qiziq mahalda nima bo'ladi? Reklama bo'ladi. Bilasizlarmi, hozir sizlarga ham bir ijtimoiy reklamani e'lon qilmoqchiman. Bilamizki, bizning mamlakatimizda inson huquq va erkinliklarini ta'minlash borasida kuchli huquqiy baza yaratilgan. Lekin hozirgi jamiyatimizdagi o'z yechimini topa olmayotgan muammolarning asosiy sababi mana shu huquq normalarini hayotga to'g'ri va to'liq tatbiq etish jarayoni bilan bevosita bog'liq. Va aynan bugungi kunda inson huquq va erkinliklari ayollarimizning qonuniy manfaatlarini ta'minlash borasida ko'plab davlat organlari, nodavlat organlar, fuqarolik jamiyati institutlari safarbar etilgan. Va ana shu yo'nalishda men ham huquqshunos sifatida o'z hissamni qo'shish uchun ijtimoiy tarmoqlarda huquqingni bil nomli sahifalar yaratdim. Va bundan ko'zlangan asosiy maqsad ayollarga huquqiy yordam ko'rsatish, ularning huquqlarini himoya qilishga ko'maklashishdan iboratdir. Bilasizlarmi, inson kamolotga erishishda eng avval o'z menini to'g'ri shakllantirish kerak. Va qo'l ostingizdagi mavjud resurslardan, sog'lom tan, boshqa mavjudotlardan sizni ajratib turuvchi Alloh bergan aqlingiz, qobiliyatingiz, shijoatingizdan samarali yo'lda foydalanishni o'rganishingiz kerak. Ana shunda kichik-kichik qadamlar bilan katta marralar sari yetib borasiz. Men albatta barchangizga hali maslahat berishga juda ham yoshlik qilaman, lekin bugungi kungacha o'z hayotim davomida kashf etgan hayotiy rivojlanish sirlarini bir nechtasi bilan hozir sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Eng avvalo inson o'z fikrlarining mahsulidir. Muqaddas hadislarimizda ham amallar niyatlarga bog'liqdir deb bejiz aytilmagan. Maqsadingizni to'g'ri shakllantiring. Orzularingizni aniq maqsadlarga aylantirishni o'rganing va sizni rivojlantiruvchi ko'plab kitoblar o'qishga harakat qiling. Hozir internet resurslaridan foydalanish uchun ko'plab imkoniyatlar yaratilgan. Dunyoga mashhur buyuk yozuvchilarning bestseller kitoblari, top 100 talik, top 200 talikka kirgan kitoblarni hattoki audio formatlarda tinglash uchun katta imkoniyatlar bor. Shuningdek, yangi bilimlar, xorijiy tillar, yangi kasb-hunarni o'rganishga intiling. Yangilikni o'rganish sizni hayotingizni qiziqarli qilish bilan birga sizni o'stiradi, sizni yoshartiradi va o'zingizga bo'lgan ishonchingizni orttiradi. Har bir narsaning ijobiy tomonini ko'rishga harakat qiling. Masalan, pandemiya paytida karantin tufayli ko'plab dunyoga mashhur oliy ta'lim muassasalari o'zlarini bepul onlayn kurslarini yo'lga qo'yishdi. Oxford yoki Harvard universitetining eng kuchli professorining leksiyasida onlayn ishtirok etish bu juda ham zo'r imkoniyat. Va mana shunday imkoniyatlardan foydalanish sizni maqsadingiz sari yaqinlashtiruvchi bir bosqich bo'lishi mumkin.
Azizler, umrumuzni go'zal va mazmunli o'tkazish o'zimizning qo'limizda. Oldingizdan chiqqan katta kichik sinovlar sabab hech qachon o'z orzularingizdan, o'z maqsadlaringizdan voz kechmang. Hamma qiyinchiliklarni sizni yanada kuchli qiladigan, yanada shijoatli qiladigan va orzularingiz sari yaqinlashtiradigan bir bosqich sifatida ko'ring. Ulardan yaxshilik yo'lida foydalaning va ushbu ne'matlarni ato etgan Yaratganga shukronalik bildirish unutmayın. Ana şunda siz boşlagan her bir işingiz hayırlı bo'ladi. Ve muhimi 90-100 yaştan o'tib bu dünyanı tark etayotganingizda sizden yaxshi avlod ve yaxshi nom qolsin. Shoiralikka davoyim yo'q, lekin kezi kelganda sizler uchun atalgan nutqimni to'r misra she'rim bilan tugatmoqchiman. Charchab ketma hayot zahridan sinovlar ko'p bu dunyoning. Tolib qolsa yurak zarbidan g'animatga aylanar oning. Azal tarix guvoh boriga shod kunlarga yetganlar ozdir. Kirib ketmay zamin qariga hayot sirin bilmoqlik sozdir. Sinovlarga egmay bu boshlar biz shodlanib yashab o'taylik. Armon bo'lmay barcha orzular ro'yobini ko'rib ketaylik. Rahmat azizlar. Katta rahmat. Ajoyib she'r bilan yakunlangan nutq. Va bizda 5-chi speaker bu degani tadbir loyihani oxiriga yaqinlashib bormoqda. 5-chi speakerimizni ham juda ham yaxshi yaqindan taniysizlar. O'zbekistonni sevimli bo'lgan sevimli telekanalidagi ancha mashhur Zirapcha ayollar maktabi direktori shuningdek madaniyat va teatr aktrisasi Rayhona Ulasenovani taklif qilamiz. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum hurmatli ayollar, opa-singillar, sizlar bilan mana shunday bahorning nafis kunlaridan biri 18 mart kuni ko'rishtirganimizdan benihoyat xursandmiz. Bugungi mana shunday ajoyib tadbirga bizni speaker sifatida taklif etishgan ekan, alohida minnatdorligimizni tashkilotchilarimizga aytmoqchimiz. Boisi sizdek qalbotash insonlar bilan mana shunday ko'zni ko'zga qaratib ko'rishib turish biz uchun juda ham bir quvonarli holat desam mubolag'a bo'lmaydi. Rayhon Ulasenova. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutini bitirganman. Hozirgi kunda teatr va kino yo'nalishda faoliyatimni olib boraman va ko'plab telekanallar orasida sevimli kanalingizga aylangan sevimli telekanalda Zirapcha qizlar maktabi direktoriman va ko'plab siz kabi go'zal, maftunkor, latofatli qizlar bilan hozirgi kunda ish olib boryapmiz. Aslida har bir inson bir ishni boshlashdan avval mana shu muhitni o'zi bo'lgan bo'lishi kerak. Sizda savol tug'ilishi mumkin. Rayhon Ulasenova nahotki mana shunday holatlarni o'z boshidan kechirgan deb. Qaysidir ma'noda bo'lgan, bo'lmagan emas. Hayotda har xil vaziyatlar bo'ladi. Shunday ekan, siz nimandir boshlamoqchi bo'lsangiz, albatta mana shu yo'nalishda, mana shu muhitda bo'lgan bo'lishingiz kerak. Ochig'ini aytaman, ko'plab insonlar 1-2, 3 mavsumdagi qizlarimizni xulqi buzuq, ahvoli unchalik yaxshi emas degan gaplar bilan gapirishadi. To'g'risini aytadigan bo'lsam, bu gaplar menga juda ham og'ir botadi. Chunki bularni hammasi bizni yurtdoshlarimiz, bizni opa-singillarimiz, bizni kelajak avlodni dunyoga keltiradigan vatandoshlarimiz. Shunday ekan, ularga biz e'tiborli bo'lishimiz kerak deb o'ylayman. To'g'ri, men hayotimda boylikni eng yuqori cho'qqilarini ham ko'rdim. Kambag'allikni qaysidir ma'noda eng tubiga ham tushib ko'rdik taqdir taqozosi bilan. Hayotda har xil vaziyat bo'ladi. Mana shu vaziyatlardan chiroyli chiqib keta bilish. Bularni hammasini sizni taqdiringizda yozilgan qaysidir ma'noda sizni hayotingiz ekanligini qabul qilib, lekin hammasiga rozi bo'lish kerak emas. Bo'ldi. Yashab o'tdingizmi? Endi turib yaxshi harakat qilishda davom etishimiz kerak. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, 4-chi mavsumda Zirapcha qizlar maktabida har xil ijtimoiy kelib chiqqan qizlarimiz bor. Ularni orasida ayniqsa oxirgi kunlarda juda ham ko'p insonlarni qalbidan joy egallagan 17 yoshli Sitora ismli qizimiz. Ochig'ini aytsam, bu qizni 13 yoshda ona bo'lganini eshitib, yuragim larzaga keldi.
Boyisi meni o'zimni 13 yoshli qizim bor. Bularning hammasi qaysidir ma'noda oiladagi muhit sabab. Atrofdagi insonlar bejizga hozirgi kunda bizga aytishmayapti. Rahbariyat tomonidan mahallalar, kerakli idoralar hammasi qizlarimizni, onalarimizni, opalarimizni, singillarimizni, aka-ukalarimizni hayotiga befarq emas. Sababi aynan mana shu qizlar, mana shu ayollar, mana shu opa-singillar bizni kelajak avlodni dunyoga keltiradigan insonlar. Ko'p savollar berishadi. Nimaga? Hayotda qiynalgan, qaysidir ma'noda topar tutumi unchalik yaxshi bo'lmagan. Endi ochiqchasiga gapiradigan bo'lsak, qo'li yuqa insonlarga yordam bermayapsizlar deb. Ularga yordam beradigan insonlar ko'p. Lekin hozirgi kunda bizni yordamimizga muhtoj bo'lgan ayollarga ham befarq bo'lmasligimiz kerak. Yuqorida aytib o'tganimizdek, baxtiyor onalar, sog'lom onalargina baxtiyor va sog'lom farzandlarni dunyoga keltiradi. Bilasizmi, genetikada shunday bir qiziqarli mo'jiza bor ekan, genetika fanida bizni genimiz har daqiqada emas, har soniyada o'zgarib turar ekanda. Deletni bosar ekan, yangisi paydo bo'ladi. Deletni bosar ekan, yangisi paydo bo'lar ekan. Agar mana shu qizlarda eski muammolarni, eski o'sha xafagarchiliklarni, qaysidir ma'noda barcha-barchadan o'sha g'am-g'ussalarini deletini bosib, yangi programmaga moslashtirmasak, ular nafaqat o'zlarini, balki dunyoga kelgan farzandlarini ham 2 karra, balki 10 karra baxtsiz bo'lishiga sababchi bo'lishar ekan. Bejizga genetikada o'sha avlodlarni ham yetti pishtini ko'rib chiqish kerak deb aytishmaydi. Endi o'zimga keladigan bo'lsak, hozir yuqorida spikerlarimiz gapirishdi. Qat'iyat haqida, o'zini qarori haqida. Bizni oilamizda dadam rahmatlik, onamlar bizni har doim qo'llab-quvvatlashgan. Bizni nazdimizda o'sha 6 yoshdan boshlab uyimizdan televizorgacha o'sha raqs to'garagi, xor to'garagi o'z kuchimiz bilan bordik deb o'ylardik-ku, lekin bilishimizcha keyinchalik bildik, orqamizdan kuzatib borishar ekan. Ham ishonishgan va shu bilan birgalikda bizni himoya qilgan holda. Birinchi marotaba aynan mana shu raqs to'garak bilan birgalikda bulbulcha bolalar raqs bilan birinchi bolalar festivaliga 6 yoshimda chiqqanman. Undan so'ng Turkiyada bo'lib o'tgan bolalar xalqaro festivalida va hokazolar Angliya, Germaniya deyarli yarim yer sharini kezib o'tgan ekanmiz va mana shu raqsga bo'lgan ishtiyoqim bilan qiziqishim bilan 11 sinfni bitirayotganimda men raqs xoreografiya bilim yurtiga topshiraman deb yaxshi niyat bilan hujjatlarimni olib kelganimda onam yig'lab o'tiribdilar. Nedirki, uyimizga sovchilar kelib, yana sovchilar mavzusi. Uyimizga kirmay ketishganmiz. Sababi bu uyda san'atkor, artist, raqqosa turar ekan. Har doim kichkinaligimizdan 17 yoshgacha qarorni o'zim qabul qilib kelganman, chunki bizning oilamizda shunday muhit yaratilgan. To'g'ri, ota-onamiz bilan maslahatlashamiz, lekin oxirgi qarorni biz qabul qilamiz, chunki bu bizning hayotimiz. Va men aytdim, bo'ldi, xoreografiyaga kirmaymanmi dedim. Dadam aytdilar, yo'q dedilar, ona rozi emas dedilar. Bo'lmasam men o'zim xohlagan institutga kiraman deb sal uzoqroqda, ichkariroqdagi Manno Uyg'ur nomidagi Toshkent davlat san'at institutiga topshirdim. Va men aytdimki, endi men raqqosa bo'lmasam, men aktrisa bo'laman, raqsga ham tushaman, ashulaga ham aytaman, barcha kasblarni ijro etadigan aktrisa bo'laman dedim. Va mana hozirgi kunga kelib, o'z qarorlarimni qabul qilib, hali kam bo'lganim yo'q deb o'ylayman. Turmushga chiqish borasida ham qarorni ota-onamiz o'zimizga qo'yib bergan. Chunki suygan oshingni aylanib ham, o'rganib ham o'zing ichasan deyilgan. Bu inson bilan sen yashaysan. Demak, institutga kirayotganimda tanishgan bo'lsam, institutni bitirganimdan so'ng 4 yildan so'ng bizni to'yimiz bo'lgan va qarorni shaxsan o'zim qaror qilganman. Rozimisan? Rozi. U ham rozimi? Rozi. Bir-birimizni tushungan holda. Hozir gender tenglik haqida gapirildi. Bizning oilamizda bu holat avvaldan mavjud. Chunki bolalarni tarbiyasida nafaqat onalarni, balki otalarni ham o'rni boshqacha. Psixologlarning aytishiga qaraganda, kitoblarda o'qiganman, nimagadir farzandlar ko'p vaqtini onalari bilan o'tkazishga qaramasdan, otalari qilgan ishlarni qaytarar ekan. Hattoki gapirish intonatsiyasi ham dadasidan bo'lar ekan-da. Shuning uchun hozirgi kunda ayollarimizni qo'llab-quvvatlashyapti, lekin qaysidir ma'noda erkaklarimiz ularni o'z turmush o'rtoqlari, dadalari, akalari, singillari hamma ularni qo'llab-quvvatlasa, menimcha yuqori cho'qqilarga erishamiz. Va men bunga
ishonaman. Shunday ekan, bir narsani alohida aytib o'tmoqchiman, barchangizga ma'lum. Biz 11 oy davomida Turkiya safarida bo'ldik. Sababi biz unchalik uzoq qolishimiz kerak emas edi. Lekin butun dunyoni boshiga tushgan tashvish, u ham bo'lsa pandemiya sabablik biz juda ham uzoq vaqt qolib ketdik va men o'zim bilan faqatgina qizlarimni olib ketganim va enagani. Qarang, agar boshqa erkak kishi bo'lganda uy qaytganda bolalaringga qarar derdi. Lekin davlatni oldida bo'lgan bizni burchimiz va shu bilan birgalikda sizni oldingizda bo'lgan bizni burchimiz, ya'ni juda ham bir sifatli, chiroyli serialni suratga olib kelish bizni asosiy maqsadimizdi. Va O'zbekiston o'zbek kinosini dunyo bozoriga chiqarish edi. Shuning uchun biz sidqidildan harakat qildik va meni turmush o'rtog'im qo'llab-quvvatladilar va chet elliklarni gapi shu bo'ldiki, rostdan uchta bolang bormi dedi. Uchta bolam bor. Rostdan ering bormi? Bor. Sen uyda ham ishni qilasan? Teatr, kino, televiziya? Ha. Hammasini qilasizlarmi dedi. Hammasini qilamiz. Uyda domrabotnitsa bormi? Yo'q. Hammasini o'zingizlar qilasizlar. Hammasini o'zimiz qilamiz. Sizlar o'zbek ayollari qahramon ekansizlar deb aytishdi. Rano ikkalamiz bir-birimizga qarab, mana hech bo'lmasa bizni mana shu yerda qahramon deyishyapti deb xursand bo'lib. Uyga keldik. Haqiqatan ham aytishdiki, bizni ayollarimiz agar karyera qiladigan bo'lsa, oilani farzandni yig'ishtirib qo'yadi. Agar farzandga e'tiborli bo'lsa, karyerani yig'ishtirib qo'yadi. Siz hozir ikkalasini ham bir-birakayiga olib ketyapsizlar. Qanday qilib deyapti? Bizda hamma sharoitlar mavjud dedim. Davlatimiz tomonidan, oila a'zolarimiz, qaynonam, qaynotam hammasi bizni qo'llab-quvvatlaydi. Rostdanmi? Rostdan mana oldingizda turibmiz dedik. Rostdan shunaqami? Rostdan deyapmiz. Mana hozirgi kunda qizim 13 yosh, o'g'lim 17 yosh, kichkinasi 5ga kiryapti, lekin shunday bo'lishiga qaramasdan mana shu qizimni hozirdan o'sha katta hayotga tayyorlab boryapman. Shukrlar bo'lsinki, bir yildan beri oshxonaga kirmayman, ovqat tayyorlamayman, pishiriq pishirmayman. Bularni hammasini qizim qiladi va shu bilan birgalikda uy yumushlari, o'qish. Tunov kuni maktabga bordim. O'qituvchi bilan suhbatlashishga biroz baholarim tushib ketgani haqida gapirdi. Qizim bilan suhbatlashdim. Mohinur, menga seni yasama beshlaring kerak emas. Uch bo'lsin-u, o'zingni uching bo'lsin dedim. O'zing ishlab topgan, o'zing olgan biliming bo'lsin. Menga seni yasama chiroyli yurishing, yasama o'qishlaring kerak emas. Haqiqiy biliming bo'lsin. Mana shu bilim bilan ertaga sen katta hayotda o'zingni, oilangni qaystirmoqda maslakdoshi bo'lgin deb. Qarangki, buyuk mamolarimiz, Bibi xonim kabi buyuk insonlar, Amir Tibur kabi sarkardalarga maslakdosh bo'lgan ekan, bizni ayollarimiz juda ham kuchli ayollar. Buni tan olish kerak. Shunday ekan, hozirdan bolalarimizni mana shunday katta hayotga tayyorlab, chunki hayotda nima kutayotganini biz bilmaymiz. Hozirgi kunda agar meni teatrdan yoki televiziyadan olib tashlashsa yoki qaysidir ma'noda turmush o'rtog'im ruxsat bermasa, men boshqa kasbda o'z yo'nalishim davom ettirishim mumkin. Chunki ota-onam biz uchun juda ham ko'p yo'nalishlarni bergan. Qizim misolda gapiraylik, chunki bugun qizlar mavzusi. Hozirgi kunda skripka chalishni biladi, fortepiano, suzishni biladi, sport bilan shug'ullanadi, pishirish, ovqat qilish, uy yumushlari. To'g'ri, hozir maktabda 5dan 4ga tushib qolgan, mayli uni ham to'g'rilaydi. Bu uni xohishi. Agar yaxshi o'qib, yaxshi bilim yurtga kirib, yaxshi yetakchi inson bo'lishni, hayotda o'z o'rningni topmoqchi bo'lsang, yaxshi o'qigin. Bu menga emas, senga kerak dedim. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan, biz butun bir investitsiyani bolalarimizga qilamiz. Hozir qaraydigan bo'lsangiz, uyim, mashinadan tashqari hech narsam yo'q. Faqatgina 3ta bolam va 3ta bolamga qilingan investitsiya. Ya'ni nimaga qiziqayotgan bo'lsa, o'sha yo'nalishni biz qo'llab-quvvatlaymiz xolos. Qiziqmayaptimi, boshqasiga olamiz. Chunki shaxsan bizni ota-onamiz biz qiziqqan yo'nalishda bizni qo'llab-quvvatlashdi. Shuning uchun bo'lsa kerak, men hozir mana shu yerda sizni oldingizda turibman. E'tiboringiz uchun rahmat. Katta rahmat. Va hozir tadbirimizni yakunlanishidan oldin maxsus qismi uchun barcha spikerlarimizni sahnaga chaqiramiz. Yana bir son o'zini yakuniga yetib bormoqda va bu kunni ham tarixda qoldirish uchun biz albatta fotosuratga muhrlab qo'yishimiz kerak.
Beşeli speakerimiz ham sahnaga chiqsalar birgalikda